Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana global obunachi bot. Buni qayta ishga tushiramiz. Startni bosdik. Endi buyurtma berishni bosamiz. Endi bizga Telegram kerak bo'ladi. Bizga Telegram obunachilar kerak. Endi Telegram obunachilar mana bunda hammasi nagrudkalar 3400 so'mdan boshlanib 22600 so'mgacha bor. Eng asosiysi bular ishonchli bot. Anchadan beri men o'zim foydalanaman. O'zbek obunachilari mana 55400 so'mdan 176 minggacha bor. Endi biz masalan Telegram obunachi 3400 so'mlikdan urib ko'ramiz. Buning uchun endi biz mana bu pastda turibdi. Hisobni to'ldirishni bosamiz. Karta, Humo. Mana bu joyda mana bosaman. Ko'k yozuv chiqadi, shuni saqlanib qolaman. Mana saqlanib qildik kartani. To'lov qilib bo'lganinglardan keyin mana bu to'lov qildimni bosamiz. To'lov miqdori 5000 so'm. Chek rasmini so'rayapti. Chek rasmi yuborildi. Endi shunda bizga keladi, hisobingizga pul tushirildi deb keladi. Hisob to'ldirilib bo'lgandan keyin yana buyurtma berishni bosamiz. Telegramga kiramiz. Telegram obunachi. Keyin mana bu 3400 so'mni bosamiz. Keyin buyurtma berishni bosamiz. Shunda miqdor menga 1000 ta kerak. Mana menda hozir hisobimda yetarli mablag' mavjud emas, shuning uchun meniki bo'lmadi. Endi sizlar hozir shu joyda link kirgizing deydi. Shu yerda o'zingizni guruhingizni ommaviy kanal guruh qilib linkini tashlaysizlar. Shu bilan qabul bo'ladi. Hozir meni hisobimda pulim tugab qoldi.